Yoshlar katta kuch, shijoat, intilish sohiblari. Farg'onalik yoshlarni davlatimiz rahbarining tashabbuslari, yashil makon umummilliy loyihalari bunyodkorlik sari undadi. Ular ushbu loyiha doirasida o'z bog'larini yaratishga intildilar, tashabbus qildilar. Farg'ona tumanining Mindonobod mahalla fuqarolar yig'ini hududidagi bo'sh turgan 2 gektarlik maydonda yoshlar bog'i yaratilishiga kirishildi. Bu yerda 1000dan ziyod yoshlarimiz 1000 tub manzarali mevali daraxtlarini ekish oldi jamlanib turibmiz. Odamni xursand qiladigan jihati bu loyihalarda ko'rib turganlar, tashabbuskor ham, ishtirokchilar ham aynan yoshlarning o'zi. Maqsadimiz xayrli, bugungi jarayonlar albatta davom etadi. Tadbirlar orqali biz nafaqat mamlakatimizni yashil makonga aylantirish, balki bu orqali yoshlarimiz qalbida vatanga muhabbat hissini ham yana bir karra oshirishga xizmat qiladigan umidimiz bor. Viloyat yoshlarining bog' yaratish tashabbuslari barcha faollarni, yoshu qarini bir manzilga, bunyodkorlik maydoniga chorladi. Tadbirda so'z olganlar yurtni sevish, ona tabiatni asrash, daraxt ekib bog' yaratish kabi milliy qadriyatlarimizni yoshlarga singdirish borasida davlatimiz rahbari tomonidan olib borilgan ishlar natija berayotganini qayd etdilar. Ushbu bog'ni tashkil etish tashabbusi ham aynan yoshlarga oidligi quvonarli. Ular atrof muhit musaffoligini ta'minlash, ekologiyaga naf keltirishni burch deb bilganlar bois ham yashil makon yaratish ishtiyoqidalar. Yoshlarimizga o'rnak bo'lib, ekologiyamizni tozalash maqsadida yoshlar yetakchilari hozir 1000dan ortiq daraxtlar ekishdi. 10000dan ortiq yetakchimiz bor. Ular 10tadan agar daraxt ektiradigan bo'lsa, 100000dan ortiq daraxt ekiladi har yili. Bu juda katta loyiha, juda katta namuna. Yashil makon umummilliy loyihasi doirasida Yoshlar ishlari agentligi viloyat boshqarmasi tashabbusi bilan barpo etilayotgan ushbu bog'ning dastlabki 2 gektariga 1000 tubdan ziyod qayrag'och, katalpa, yasin, klyon, chinor, akatsiya, kashtan va eman kabi manzarali daraxtlar o'tkazildi. Kelgusida bog' hududi 10 gektargacha kengaytirilishi ko'zda tutilgan. Albatta, ushbu tashabbusni viloyat bo'yicha keng yoyish rejalashtirilgan. Yashil makon umummilliy loyihasi doirasida viloyatning har bir shahar va tumanida, mahallalarda bo'sh turgan turli o'lchamdagi maydonlar yoshlar bog'lariga aylantiriladi.